Assalomu alaykum, qadrli tinglovchilar, aziz yurtdoshlar. Ayni fursatlarda sizlar bilan "Sirli qo'ng'iroq" loyihasi va sizlarning sirli boshlovchingiz. Barchangizga Allohim tuhfa etgan yana bir go'zal kun muborak bo'lsin. Mana shu chiroyli kunda esa tavallud ayyomlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni ham chin dildan muborakbod etamiz. Allohim bu chiroyli kunda uyingizni fayzu barakatlarga, qalbingizni esa quvonchu shodlikka to'ldirsin. Azizlar, bugun loyihamizga yo'llangan barcha tabriklarni o'z egalariga yetkazish uchun imkon qadar harakatda bo'ldik. Ammo biroz betob bo'lganliklari uchun bugungi kunning qirolichasi bo'lgan Gulbahor onamiz bilan bog'lana olmadik. Shu sababli ularga yaqinlari tomonidan yo'llangan chiroyli tabrik so'zlarini, dil izhorlarini dilnoma shaklida bo'lsa ham yetkazishni istadik. Onajon, avvalo sizga Allohimdan sog'lik, salomatlik tilaymiz. Allohim dardlaringizga shifo berib, ertadan yana har doimgidek farzandlaringiz, yaqinlar davrasida yaxshi kayfiyatda yuring. Har bir kuningizni quvonch u shodlikda, yaqinlarning mehr muhabbati bilan birgalikda o'tkazing. Maktublarni esa sizni jonidan-da ortiq ko'ruvchi qizalog'ingiz Gavharoy opa nomidan o'qib eshittirishni boshladik. Assalomu alaykum, mening nur yuzligim, shirin so'zligim, Allohim bergan baxtim, hammadan ham mehribonim, onajonim. Bugungi shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim, bizni baxtimizga hamisha sog' omon bo'ling, hech ham dard ko'rmang. Har doim bizni yonimizda, bizni duolar qilib va biz farzandlaringizni dunyodagi eng baxtli insonlardan biri qilib yuring. Axir har bir inson uchun bu hayotda onasining borligi eng katta baxt emasmi? Onajonim, sizni judayam yaxshi ko'raman. Yaxshiyamki, Allohim meni sizday insonning farzandi qilib yaratgan. Bizni bolaligimizdan ko'z qorachig'ingizda asrab, avaylab ulg'aytirdingiz. Har neki yaxshiliklar bo'lsa, biz uchun tiladingiz. Bizga ravo ko'rdingiz. Allohni tanitgan ham, bizni to'g'ri yo'lga yo'llagan ham siz bo'lasiz. Mana sizning mehr muhabbatingiz, biz uchun ko'rsatgan jonkuyarliklaringiz sabab atrofimizdagi insonlardan haligacha rahmatlar eshitib yuribmiz. Mehribonim, siz bizning baxtimizga hamisha sog' omon bo'ling, hech ham dard ko'rmang. Yuzlaringizda har doim o'zingizga yarashib turguvchi tabassum bo'lsin. Ko'zlaringiz baxtdan, quvonchdan, sevinchdan porlasin. Duoga ko'tarilgan qo'llaringiz esa hech qachon javobsiz qaytmasin. Bilaman, shunda ham siz o'zingiz uchun emas, biz farzandlaringiz uchun duoga qo'l ochasiz. Biz uchun ezgu tilaklar, ezgu niyatlar tilaysiz. Onajonim, sizni judayam yaxshi ko'raman. Boringizga ming shukurlar bo'lsin. Ilohim, Allohim sizga bundan-da uzoq umr bersin-u, hattoki 100 yoshlardan oshib yurganingizda ham uyimizni fayzlarga, nurlarga to'ldirib yuring. Biz farzandlaringiz esa sizdayin mehribon onajonimiz borligidan hamisha shod u xurram bo'lib yuraylik. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Mehr ummonga ko'mdingiz hardam. Atrofimda doim bo'lib parvona. Qancha rahmat aytsam tuyuladi kam. Tavallud kuningiz muborak, ona. Biz uchun eng yaxshi o'rnak bo'ldingiz. Go'yo siz sabrga timsol yagona. Biz bilan dard chekib kulsak kuldingiz. Tavallud kuningiz muborak, ona. Vaqtlar o'tar ekan ulg'aydik shaksiz. Ammo siz borsizki bolamiz yana bir umr havodek bizga keraksiz. Tavallud kuningiz muborak, ona. Yoshingiz yuzlarga kirsin iloyim, Ka'bani tutqazsin sizga Xudoyim. Baxtlarga burkanib yashangiz doim. Tavallud kuningiz muborak, ona. Ayyomlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin, onajon. Siz bilan yaxshi kunlarda, inshaalloh keyingi yillarda go'zal suhbat qurguncha omon bo'ling. Farzandlaringiz baxtiga Allohim aziz joningizni hamisha omonda saqlasin. Ushbu taronamiz esa siz uchun "Sirli qo'ng'iroq" loyihamiz ijodkorlari tomonidan maxsus yangraydi. Marhamat. Yonimdagi boyligim, o'zimni chiroyligim, ona, yoningizda biling mening intizorligim. Uyimdagi bahorim, siz mening mehribonim, ona, onajonginam. Mana yoshligimda yig'lasam gar, ovutganim edingiz. Bolam, xavotirlanmagin, yoningdaman derdingiz. Bolam deya, farzandim deb ne kunni ko'rmadingiz, ona, onajonginam. Mana yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, ona, onajonginam. Mana baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing, ona, onajonginam. Mana yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, ona, onajonginam. Mana baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing, ona, onajonginam. Mana. Siz mening halovatim, ko'rib yuring rohatim, ona. Izlasam ham biling, sizdek do'st topolmadim. Mening shirin zabonim, jannatim, mehribonim, onam, onajonginam. Mana yoshligimda xasta bo'lsam, xavotirda edingiz. Borligimga siz bir sabab, sizning duolaringiz. Bolam deya, farzandim deb dunyoga keltirdingiz, onam, onajonginam. Mana yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, ona, onajonginam. Mana baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing, ona, onajonginam. Mana yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, onam, onajonginam. Mana baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing, ona, onajonginam. Mana.